Qaranglar, 8800 S Wi-Fi Black Neoline kompaniyasining detektori, xullas, iBox kompaniyasining detektori, iBoxdan Sonor Pro Us modeli, yangi detektor. Xullas, hozir ikkalasini avtokonga boramiz. O'ng qo'limizda, xullas, avtokon лобка turibdi. Lochin. Lochin. Ha, lochin ko'z. Камера. Ограничение 60. Uzr, adashib ketdim. O'ng qo'limizda lochin ko'z turibdi, chap qo'limizda avtokon. Lochin ko'zga oldi tarafdan boryapmiz, avtokonga orqa tarafdan. Qani, ikkalasi qanaqa ishlab beradi, kuzatamiz. Lachin. Oh, deteksiya ketdi Neoline'dan iBox. Lachin. Oh, iBox endi berdi. Xo'p, kuzatamiz. Avtokonni nima? Yo'q, kordon devordi, adashdi. Qaranglar, ha, lochin turibdi, avtokonni olib tashlabdi bolalar. Mana lochin, avtokonni olib tashlabdi, o'zi avtokonga o'tardi. Bular shunaqa gaplar. Bu yana kordon deyapti, adashtirib qo'yapti.